Qadirli do'stlar, bu yerda mana mana shunaqa pistoletlar var mana. İçini açıp göstereyim. Uqlar ham boshqacha bunda. Xullas, mana shu pistolet Toshkentda 620 ming so'm. Bizda mana shuni 45 dollardan sotyapti. Uqlarning narxi ham arzon. Uqlari ham 7 dollarmi shunaqaga to'g'ri keladi. Xullas, uqini ko'ryapsiz qanaqaligini. Xullas, mana shu mana shunaqangi loshka mana misol uchun mana shu ishda ishlaydigan loshkalari bor. Agar mabodo shunga ham qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomerini hozir yozib qo'yaman. Videoni opisaniyasiga yozib qo'yaman. Telefon qilasizlar bemalol, xudo xolasa ulardan ham yordam beriladi. Shuni Optio Xitoydan olib kelib sotadigan og'aynimiz bor. O'sha do'konlarni ham 1-2 videolardan oldinroq obzor qilganman qisqacha. O'sha yerdan ham nima qilsangiz bo'ladi, xudo xolasa so'rasangiz bo'ladi, telefon nomerlarini qoldiraman xudo xolasa. Mana o'sha har doim stanok qanaqa ishlaydi ekan deb mabodo qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, mana stanokda xuddi mana shu holatda bukiladi. Mana shu holatda bukiladi mana. Xullas, mana yerda qolipimiz bor mana, ko'rganmisizlar? Ko'rinyaptimi yo'q bilmayman. Mana shu qolipga shunday tersalang bor, bitta stol shunday yig'iladi mana shu yerdachi. Keyin tirstasiz qorqas qo'ysa bo'ldi. Vallahi zaten bu kendi basıyor da. Bu da halasa hazır. Vallahi stanok yükleşi yaptı bana. Kozağustan Taraz şehri gibi yolladı. O da halasa bu stanok çağımız. Az yine şokun, şokun getip olabilmesler. Xullas, bu mini modelimiz çıkarıp durgan figuraları 10 xil mahsulotdan iborat. 10 xil emas, 12 xil mahsulot chiqarsa bo'ladi bunda. Chunki Moskovskiyning ham 2 xil dizayni bor. Xullas, oddiy varianti bilan. Moskovskiyning o'zi bilan xullas, yana o'sha Turon fasonlarini chiqarsa bo'ladi. Bunga hozir qo'shimcha qilib qo'shimcha nimalarni qo'shganmiz. Bu kulgan narsalari. Xullas, mashinada hozir 1-2 stenkada turba bukay degan bo'lyapti. 1-2 stenkaga chizmalar tayyor turibdi, xolosa. Qolib qo'shib berilyapti. Qolib qo'shilyapti. Bu misol uchun tashqari Qozog'iston bo'lganligini hisobiga Qozog'istonga kargoga jo'natiladi bu xolos, xudo xolosa. Ular ketmaydi oraga. Bemalol murojaat qilasizlar, agar mabodo sizlarga ham shunaqa narsalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, manzillarimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamar qishlog'i. Mo'ljal orientirimiz Buvayda 3-chi maktab ro'parasida. Xullas, mana shunaqa simni qanaqa chiqarar ekan deb qiziqqanlar uchun ham mana shunaqa sim teradigan qoliplarimiz ham bor. Ular ham beriladi, xullas. Atido, ipidan ignasigacha degan joyi. Qadrli do'stlar, sizlar bilan Dilmurod Polvon bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammaga.